Hello, what's up, nigga? Qalaysizlar, obunachilar? Birinchidan, bu kanal siznikimi degan kanallar bo'lmasin. Kommentga yozmanglar. Negativ yozmanglar. Ketyapti, mana qaranglar. Setga ismimni yozdim. Qani, kommentga yozasizlar, ismlaringni yozasizlar. Qani, kimni ismida qishloq bor ekan? Kim omadli? Давай, let's go. Mana dunyoga ham kirib oldik. 1 2. What? What the hell? Why, бля, qishloq. Wow, ye. Yetel bor ekan. Savolda, mana shunday qilsam o'lamanmi? Qanday chiqasdi? Ha, mana, to'g'ri topdim. Menimcha bu daraxt chap tomoni bilan turgan. Вообще qiziq bo'ladimi deyman bu videomiz. Qani 100 mingta like bo'lsadimi kanalimiz? Bu jodular ekan-ku. Voy, бля. Bekzod aka, бля. Ketdik, давай. Mana shu uy meniki bo'ladi. Yo'q, uzr. Boshqa uy qursam bo'ladimi? Qani, agar o'ynashimga 10 dan necha ball berasizlaringiz, obunachilar? Давай. Ha. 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 Izza sog'labsan, vrachga? Bitta sirni asrayman. Hech kimga aytmabman, lekin sen aytaymi? Senga aytmoqchiman. Men seni otang bo'laman. Dadangni xuyut qilma, o'g'lim. Bu yoqqa kel, noskash. Seni maktabda hojatxonada nos chekayotganimni ushlab olding, bilasanmi? Seni. Aytaymi dadangga? Aytaymi? Aytaymi deyapman. Bor, nosing chek. Men yovuzman. Давай. Давай. Qani, bitta kuchayib olamiz. Qani, bitta obuna tugmasiga bitta kalla qo'yib yuboringlar. Like tugmasiga urib ko'gartirib yuborsalaring ham mayli. Ehtiyot bo'linglar, astroq uringlar, lekin ustlarini yozib yuboradi. O'ynashga baho beringlar. Yo, oltin olma. Og'riydi-ku. Savol: sizlar uchun qaysi yaxshi, topor yo qilich? Men uchun qilich. Chunki topor yasaganman. Ovqatni nima qilamiz? Ha. Menda savol bor-da. Sening boshingda dubulg'a bor, qara. Olmasdan nimaga o'ldirsa tushmaydi? Noskash, bu yoqqa kel. Dadangga aytaman lekin. Go'shing muhim. Go'sh yo'q. Men musulmonman, go'shini yemayman. Billat mazgilar. O'ynama. O'ynama bizasa. Bir so'm pul qo'shganing emas, men qurganman bu qishloqni. Ey, noskash. O'ynama deyapman men senga. Mahmudjon. Ha, mayli. Odamdan yaxshilik qolar. Ye. Uzr, bilmagandim. Mahmudjon. Keldi, men Xudoning bandasi yoshligida gugurt o'ynab katta bo'lib ketgan birni. Давай, let's go. Ye, bila. Bila, kallar apokalipsi bo'lganmi deyman. Aytilmang, Bekzod aka. Ye. Savol: tovuq ko'zi qayerda? Ko'rning go'shtini Yeb ko'ramiz. Ay, og'riydi-ku. Men qotilman. Men seni haqoratlayman. Baqaki noskash. Menga qara deyapman. Sevmading, dadangga aytaman, lekin nos chekma. Sigar cheksang chidolmadi. Bu nimadan tayyorlanadi? Nimaning jinidan tayyorlanadi? Menimcha bu boshqa narsaning jinidan tayyorlanadi. Dudi dudi dam dam, dudi dudi dam dam. Menga shaxta kerak. Shaxta kerak, shaxta. What the hell? Ya, meni oyog'im qiyshiqda. Oyog'im qiyshiq meni. Meni oyog'im qiyshiq bu yerda. Oh, mamcha. Shu jitilar bor-ku. Misrliklar bilan uy qurish poygasini o'ynash kerak-da qurilishlarda. Jitilar kallasiga 5 ketganman-da. Nimaga aytayman? Chunki ular burni katta. Hurmatli obunachilarim, obuna bo'linglar, iltimos. 1000 ta bo'laylik. Kommentga negativ yozmanglar, so'kinmanglar. Iltimos, bu shaxsiyatimga tegmanglar. Ismim Yahyo. Bu meni telefonim emas. Yonimda ukam, akam telefoni bu. Akam telefoni, lekin akam bilmaydi video olayotganimizda. Lekin akam bilsa, ambulatoriyaga admin qiladi. Samsaxonaga sous. Mahmudjonga ko'rsatish kerak. Dodi dodi dam dam. Obuna bo'lganlar, sizlarni yaxshi ko'raman. I love you. Obuna bo'lmaganlar bir nimani boshi. O'sha ham bor-ku, qo'yning qo'ltig'i. Kulmay aka, kulmay. Qo'yning qo'ltig'ini ko'rganmisizlar? Ey obunachilar. Qo'yning qo'ltig'i. Bilasizlarmi? Kim bosib ketadi? Ye. Mars! Mars sayyorasiga keldik. Mars! Yerga qaytib kiramiz. Og'riyapti. Ye, lopata, topor. Davay. Buni nima qilamiz? Yevorsam shirinmi yoki chichib yuboraymi? Ye, uzr. Og'zimdan chiqib ketdi. Bo'ri do'ri damdan. Qaranglar, 200 ta likedan so'ng bu qismni ikkinchisi chiqadi. Bu qism nima degan? Bu qismni ikkinchi qismi chiqadi. Ye, блядь. Men bu yoqda opajon, boya eringizni o'ldirib qo'ydim-da, nima bo'ladi? Eringizni oldiga jo'nataymi sizni ham? Bittagina, iltimos, mana kelib qo'y. Qochoq. Cho'choq. Obunachilar, bu videoga 50 ta like, 50 ta komment, 100 ta obunachi kelgandan keyin so'ng ikkinchi qismi chiqishi mumkin. Men sizlarni yaxshi ko'raman obunachilarim. I love you. O'zbekiston, Samarqand, Tayloq, 6-maktab, legenda.